Onasi ishdan kelgunicha men uylarni yig'ishtirib qo'yaman. Kir yuva Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. Subi dubi pampara, subi dubi parampam. Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be. Keçirgin endi. Sing with me, sing for the year, sing for the laughter, sing for the tears. Sing with me, just for today, never tomorrow. Sevgan qizingga uylansang. Umid aka. Ishga bormaysizmi? Bir haftadan beri uydasiz. Men bu kunlarni 7 yil kutganman. Nima bir hafta dam olishim kerak, xotin. 15 kunlardan keyin chiqsa bo'ladi. Majburlab uylantirib qo'yishsa. Umid aka, qayerga ketyapsiz? To'yimizga endi 2 kun bo'ldi-ku. To'g'ri aytasan. Endi 2 kun bo'ldi, ha? Hali senga butun umr chidash kerak, ha? Uyda o'tir, ketdimmi? Tog'dek yuragimni bayron qiladi. Bu hayot. Seni menga berdi. Aytsin. Yur, seni menga sog'liging kerak, yur. Qayoqqa? Больницаga boramiz. Yur, yur. Umid aka, 3 kundan beri tishim og'riyapti. Nima qilsam ekan? Davay, menga sen sog'liging kerak. Narsalaringni yig'ishtir. Больницаga boramizmi? Yo'q, onangnikiga boramiz, tuzalsang qaytib kelasan. Yur. Bu hayot. O'ylangandan keyin sher bo'lib qolgan bolalar haqida. Umid aka, magazinga chiqib keling. Bor yo'q o'zing chiqib kelmasan, ko'raymanmi? Ha, jiddiy. Bor. Nima bu kirlarni yuvmadi? Uzr. Boshqa qaytarilmasin. Umid aka, kelishingizga nima qilib qo'ying? Endi 2 kunimcha nori, moshkichili, chuchvara qilib qo'y, xo'p? Bo'pti. Odam zerikdi, nima qilsam ekan? Xotinga baqiraman. Zebobi aka! Nima? Alo, ha, choyxonami? Bo'ldi, gap yo'q, bugun choyxonaga boramiz, ha? Choyxonaga ketyapsizmi? Sen menga baqiryapsan? Yo, sen menga baqiryapsanmi? Men bu uyda erkakman, men sherman, tushundingmi? O'sha uchun meni aytganim bo'ladi. Men choyxonaga bormayman dedimmi? Bormayman bugun. Shundoq bo'lsin. Sen hozir kontroldan chiqaman. Men baqiraman, men sherman bu uyda, meni aytganim bo'ladi. Men choy ich. Umid aka, choy iching. Rahmat xotinjon. Sinfdoshingga o'ylansang nimalar bo'ladi? Sinfdosh bugun mehnat darsidan tikish o'rganasizmi? Sinfdoshsiz bo'lsa jismoniy tarbiyadan yugurish o'rganasiz. Boringdan chiqib keling. Bo'pti. Qachon bir odamlarni to'ymasdan dars o'tasizlar? Biz ham nevarali bo'laylik. Uyalma, kechir odobdan o'tamiz. Menga maktabda nazoratchini ko'chirtirmaganing uchun maktabda qolib ketgan alamlaringni endi olsang bo'ladi. Bu esa maktabga kam kelganingga, chunki men seni ko'rgani borardim maktabga. Rahiva, ko'cha supurishga. Turing, bo'lmasa qaynonangiz 2 qo'yadi sizga. Maktab davrini ko'p eslaysizlar. Janjal ham juda ko'p bo'lib turadi. 2003 bo'lsam ham seni boshqalar bera olmasin deb yosh qo'limdan uylandim, tushundingmi? Xo'p, baqirmang, yoshimni hurmatlayman, sizdan kattaman. Nima qilib 4 yoshimdan chiqqan bo'lsam, baribir bitta sinfda o'qiganmiz. Kecha sen bilan bitta partada o'tirishga rozi bo'lmagan qiz, endi sen bilan bitta yostiqqa bosh qo'yadi. Live my life as a thug nigga until the day I die.